xalqaro maydondagi xabarlar bilan davom ettiramiz. Yaponiyaning yangi imperatori Naruxitoning taxtga o'tirish marosimi bo'lib o'tdi. Tantanali tadbirda Kunchihar mamlakat hukumatining taklifiga binoan O'zbekiston Respublikasi nomidan Oliy Majlis Senati raisi boshchiligidagi delegatsiya ishtirok etdi. Nihon Zin, ya'ni quyoshli o'lka hisoblangan Yaponiya 2-jahon urushidan so'ng qisqa vaqt ichida dunyoning eng boy, rivojlangan, nufuzli davlatiga aylana oldi. O'shanda Yaponcha taraqqiyot modeli chin ma'noda Yaponiya milliy mafkurasiga aylangani, davlat o'z siyosatida ta'limga ayniqsa o'sayotgan yosh avlodga g'amxo'rlik ko'rsatish asosiga qo'yilgani bu mamlakatning o'ziga xos taraqqiyoti garovi bo'ldi. Hozirgi kunda kunchiqar yurt fan texnika taraqqiyoti, jahon siyosatida tutgan o'rni, dunyo rivojlanishidagi mavqei, ishlab chiqarish imkoniyatlari va mehnat resurslari jihatdan allaqachon yuksak darajaga yetgan qudratli davlat sifatida jahonga tanilgan. O'zbekiston va Yaponiya Buyuk Ipak yo'li orqali qadimdan mustahkam aloqalar o'rnatgan xalqlardir. Kattaga hurmat, oilaga sadoqat, saromjon sarishtalik, barcha sharqona urf-odatlar bir-biriga yaqin. Shu bois ikki mamlakat o'zaro diplomatik, iqtisodiy va madaniy aloqalarini yanada rivojlantirishdan manfaatdor. O'zaro hamkorlik barcha sohalarni qamrab olgan, jumladan parlamentlararo munosabatlarda. Kuni kecha Oliy Majlis Senati raisi Tanzila Norboyeva boshchiligidagi O'zbekiston delegatsiyasi Yaponiyaning yangi imperatori Naruxitoning taxtga o'tirish marosimi tadbirlarida ishtirok etdi. Ushbu marosim poytaxt Tokio shahridagi imperatorning muhtasham saroyida o'tkazildi. Unda qariyb 2000 nafar mehmon, shu jumladan 180 ta mamlakatning davlat rahbarlari va vakillaridan iborat 400 kishi, mamlakat parlamenti ikkala palatasi rahbarlari ishtirok etdi. Yaponiya bosh vaziri Sindzo Abe esa o'zining tabrik so'zida imperatorni xalq nomidan qutladi. U imperatorni Yaponiya davlatining ramzi va faxri deb atadi. Yangi imperator taxtga o'tirishi bilan Yaponiyada yangi reyva, go'zal uyg'unlik erasi boshlandi. Yaponiyada imperator mamlakat va xalq jipsligi ramzi hisoblanadi. Uning maqomi esa xalq xohish irodasi bilan belgilanadi. Oliy Majlis Senati raisi Tanzila Norboyeva Yaponiyaga tashrifi doirasi mamlakatning O'zbekistondagi sobiq elchisi, Do'stlik ordeni sohibi Kiyoko Nakayama hamda Yaponiya tashqi ishlar vazirining maxsus yordamchisi Ichiro Kawabata bilan uchrashdi. Muloqotlarda tomonlar siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy hamda madaniy gumanitar hamkorlikni yanada mustahkamlash yuzasidan fikr almashishdi. O'zaro suhbatlarda O'zbekistondagi keng ko'lamli va jadal islohotlar yuqori baholanayotgani qayd etildi. Madaniy xususiyatga ega loyihalarni birgalikda amalga oshirish, jumladan modalar, konsertlar, ko'rgazmalar tashkil etish imkoniyatlari muhokama etildi.